Ah, Yurtim, senga she'r bitdim bugun. Qiyosingni topmadim aslo. Shoirlar bor o'z yurtim butun. Olam aro atagan tanho. Faqat ojiz qalamim manim. She'rdan boshqa she'r qurib qoptimi? Hozir she'r topamiz. Aynan o'sha shoirning kitobidan aynan o'sha joyini topamiz. Aynan o'sha joyini topamiz. Birinchi varog'idan birinchi bosormadimmi? Yurtim, seni yana oldim qalamga. To'ying, shodiyonang bahona bo'lib, yana kelib qo'nding tongi misramga. Falak nisor eskan durdona bo'lib, iqbol peshonamga bitgan oshiyonim. O'zbekistonim, O'zbekistonim. Toleim bor ekan senga ham nafas. Otashin quyoshing bilan yo'g'rildim. 100 yil emas, 100 yil so'ng emas, tug'yonli asrda senda tug'ildim. Nega bunday intonatsiya? Qayerdan keldi menga bu? Qayerdan o'rganganman bunaqa o'qishni? Miyamga o'rnashib qolibdi. Tarixingdir ming asrlar. Ichra pinhon o'zbegim, senga tengdosh pomiru oqsoch tiyon shon o'zbegim. So'ylasin Afrosiyobu, so'ylasin Urhunhati. Ko'hna tarix shodasida bitta marjon o'zbegim. Al-Biruni, Al-Xorazmi, Al-Farob avlodidan. Asli nasli balki o'zluq, balki Tarxon o'zbegim. Qalay?